Majona voy. Yine ne qaran ki. Bugun videomiz boshqacha bo'ldi. Haqiqiy, bunaqasi bo'lmagan. Uchun sigirimiz boshladi. Ikki tomondan. Bo'la janova. To'lla chiqardi aka. Ha bo'ldi. Mana qarang. Bu bitta paqirim qarang, sutga panishib qarang paqirni. Janova, napol zo'ra qana. Ha, yomon. Ko'rinasan sutchilari, ko'rinishlari, uzoqdan ko'rinishi, janova o'ta ham yuvosh ekan. Ikki tomondan sog'oman desalar ham turaveradi. Uchinchi sigirimiz qop-qorasini omon yelindoligi. Biru 50 limon. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shovvingida sotiladigan 4 ta suti ko'p Eston paroda qora sigirimiz yelindor, shved malla shved, keyin o'ndaqa choliq shved. 4 ta sigirimiz bor, shularni ahnovosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Yelindorlardan olaman. Bolasi yangisidan olaman deganlar, bolalari novvos, bolalari xunajin, sut yo'nalishida chiroyli sigirlar ekan. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroq shan boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seyshanba, sanamiz 25-iyun 2024-yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida, uzoq yaqindan telefonlashgan bo'lasizlar. Sutlari ko'pidan xohlasa ma'lumotlarni qilib, sutlarigacha sog'lishlarini, uyushtirishlarini, ishlarini ko'rsatib, oxirigacha ko'rganlarga xohlasa aniq qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Qani bo'lsam boshladik. Xohlasa arzon qilib beriladi. Sarvar bilan xonadan kelamiz. Xormang Sarvar bek. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshisiz? Obunachilar bilan. Obunachilar. Siz bilan so'rashdik-ku. Qalaysizlar? Bizni kutganlar. Mana yana 4 dona. Boshqacha harakatda? 3 tasi 6 kuri. Aha, 6 kuri. Ha. Novvos bolaligi Eston mana bunaqa boshni qarang. Ha, boki zo'r ekan. Vashi, borchi londiradigan, xudo xolasa bugungi videoyimiz shu yig'ladim deganidan bo'ladi. Arzon bo'ladi, yaxshi mollar ekan. Endi jon aka, bilasiz. Arzon bo'ladi. Arzon, haqiqatan ham arzonman. Telefon qilib turib, misol Toshkentdan, Voqadan nechta sotasan bunaqa? Otingizga rahmat, deboryapti-da. Deyapti-mi? Ha, men arzon sotaman-ku, bilasiz. Keyin ham shunaqa desin, doim shunaqa desin. To'g'risi, xudo xolasa aka, bularni ham arzon qilib beraman. Hali mol ketib qopdi-yu, 15 ta suti bor ekan deyishi yo'q. Bu molda eskitdan topib, hali ko'rib kelganmiz biz. Yana arzon qilib beraveradi. Qilib beramiz aka. Boshlaymiz. Xo'p, ha, bitta molchini ko'rsatasiz, qolgan 3 tasi 6 kuraydi. 6 kuraydi. Ha. Bitta mana yelini qopdaniki, novvos bolasi shuni tushini ko'rsatadi. Ko'rib beramiz. Boshlaymiz masalan. 91lik 117 0307 telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApp'dan yozsanglar, javob beriladi. Reallni mani uyimda bor narsa mana mollarini qarang. Mana. Idishlar, ha? Ha, dimlanmagan. Mana bir mahalli sutlar. Bir mahalli sutlar bilan ko'rsatyapmiz-a. Yelindi olgan, qarang. Dimlanib ko'rsatganmiz yo'q, mortinalari deb. Karpat shvetini ko'ring. Ha, bu ham. 1 metrgacha o'zilar. Ancha bu unaqa ekan-a, yelindi olgan. Dimlangan yo'q, ancha hali bor narsani aytib chiqardi. Idishlari lekin zo'r ekan-a. Xudo xolasa, kim aldasa o'zini aldaydi. Men borini aytib, boriga sotaman. Xudo xolasa, olgan odam baraka topsin. Baraka topadigan qilib beriladi. Gapim bor, mendan mol olib ferma olib ketsin. Xudo xolasa, xursand bo'lib, keyinroq xursand bo'lib, men rahmat deb qo'ysaydi. Qani bo'lsam boshladi, oxirigacha kuzatib borsanglar, yurish-turishlarini ko'rsatishni boshladi. Kichiklarni oxiri ko'rsamiz. Bismillahirrohmanirrohim deb boshlaydi mana. Birinchi bo'lib shu narchakidan keldik. Ha, Shvetdan keldik. Bolasi xunajin ekan. Bolasi xunajin, o'zi ham xunajin yo'qsin chiroy. Bu ham 6 kuralar ichidagi birinchisi. Ha, 6 kura. 6 kura. 6 kura. Rostmana 6 kuraydan olaman deganlarga 6 kurak. Yondek bolasi xunajin kindigi turibdi. Bir hatto atrofida ekan, bilasan? Aka, eng katta bo'lsagim 5 kunlik. 5 kun. Ha, bu 5 kunlik emasmi? Yo'q, bular kichkina. Bolasini ko'rib tursizlar, bolasi ham rangi chiroyli, enasida bir xil bo'lsa kerak, bolani dadil beribdi lekin. Chiroyli enasi, lekin ko'rinishlari misoladi. Uzoqdan ko'rganda haligi shaxlariga qarab, hamyo'g'iga e'tibor bersalaring, xunajinga o'xshaydi. Ha? Ha, o'zi xunajin. Xunajinga o'xshaydi. Bitta tuqqan desa yolg'on bo'ladi. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. So'skalarni ham olib kelinglar, shunaqa yumshoq tomirdi qarang. Ha, mana tutaylar, amaki, yumshoqlik sezilyapti, amaki. Yumshoq bo'ladi. Yumshoq bo'ladi. Yumshoq bo'ladi. Bo'yi 125 atrofi chiqadi. Ash atrof. 25 indamay chiqadi. Chiqadi xolos. 25 atrofida chiqadi. Bolasi mana bir hafta 5 kunlik atrofida xunajin nechta sut beryapti hozir? Aka, bolasidan tashqari men bilan sutiga yolg'on gapirmayman. 9 ta 10 ta tushyapti.
Beryapti 9 litr un. Bu o'zimizning mesni shved yoki qirg'izistonniki bo'lishi mumkin. Qirg'izistonniki ham bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin, qirg'izistonniki bo'lishi ham mumkin, tamg'asi yo'q. Lekin aka dimlarni ichsa uzoqda ekan ana. Mana shu bir mahalgi sutda. Bir mahalgi sutda mana aka. Mol idishi chiroyli ekan lekin. Mol idishi chiroyli, mo yelinlari ham, eti ham yaxshi, eti ham yaxshi ekan lekin bular tez talab bo'ladi lekin. To'g'risi yaxshi yemayib turgan mollarga hatto ochig'i 10 kun ichida ham talab bo'layapti. Bo'layapti, men ko'rdim. Bir haftada bo'ladi. Men ko'rdim. Tozalanib darro talab bo'ladi. Shunaqa ekan, shu yem shunchalik kuchlilik qilib, bir hafta ichida talab bo'lsa zo'rdi endi u. Vobshe zo'r degan. Maza qilib, hali uch boshli qilib baqilaveradi. Puliga ish bo'ldi, Sarvar. Yaqinroq. Arzon aka. Necha pul qildi? Arzon bo'ladi. Doim o'tgan safarga o'xshab arzon berdim deb haliga foyda berishdi deb ayting bu safar ham. Bo'g'ozlarni berdi aka, hamma xursand. Xursand. Bunda ham shunaqa bo'lsin. Aka 16 million 700 ming deyman, vodiy bo'ylab gaz tashlaydi. Bor-a? Kamini o'zingiz kelishib olasiz. Bilasiz-ku men, hali misol hozir 17.5 deb turib, nima kerak bor, tushirib, boshqa qilib. Bo'laveradi. Mana bo'laydigan qilib ayting. 16 yu 700 dastavkasi har bittasida vodiy bo'ylab bor, shu nahlajda har bittasida. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab jo'natib olaveradi. 2 taga, 3 taga, 4 taga qilib olaman sizlarni. Kelishlar, iloji bor. Balki shu nahlajda deb bo'lar. Bir 2-3 ta olgan odamga qilib beraveradi. Qayi bo'lsa. Molni eti baland, ko'rtirsizlar, uzunligi ham uzun, yurishtirishlari, ko'rinishi yaxshi. Lekin to'g'risi nima desa bo'ladi, mol ko'rinishi xuddi haligi bitta tuqqanga o'xshab ko'rinaveradi. Yosh ekan, ha? Yosh. Bu ikkinchi bolasida yondagi? Bu safar yoshlardan keldi. Ikkinchi bolasi chiroyligidan olaman deganlarga ham chiroyliq, yeb ichishi ham zo'r, eti ham baland. Oxirigacha ko'rsin-da, shunaqa yumshoq haqini. Oson. To'q mana, acha qonni. Bolasidan qoni chiqib yotdi. Bizda u dimlanmaydi, bolalari to'yib, noshirib ko'rsatamiz. Bolasi och qolmaydi, uni olasa. Bu och qolishda ham bir tomoni borki, yomoni dehqonni yuvib olganda bilmasa ko'yib qo'ysa, och qolgandan ichib o'tib qolish ko'proq qoladi. Normalda tursa, dorasi kamroq o'tadi o'zi. Men hammasini yemsa, hammasi ham o'tadi lekin. Lekin xudo xolasi zoqdagi olgandan baraka topadi. Chiroyli mol, istarali. Hali har qanaqa molni yetalab kelavermayman, misol. Tanlab, chertib. Chiroyli. Shu xalqimga, elimga xizmat qiladi, chiroyli. Xolasa. To'g'risi sinaqdan. To'g'ri. To'g'risi hamda eng qizig'i, misol uchun mana kelgandan beri bilmas kamida 3 kun turibdi-da. Kamida 3 kun tur. Shanba bo'lsa, u shanba juma kuni. Ishda demoqchi bo'lganimiz sinalib ko'rildi. Bu jonivor uydan chiqqan bo'lsa ham, bozordan kelgan bo'lsa ham, eng qizig'i bir narsa yo'qligiga shubha yo'q, xudo xolasa. Ash tomonlari zo'r. Dehqon oldi boring, 20 ta moldiga qo'shmoqchi bo'lsa o'ylanadi, to'g'risi bozordan olgan. O'ylanganlarga mana tayyor sharoitda xolasa. Bemalol. Molini ichiga qo'shaveradi. Hozirgi paytda ko'ryapsizlar, har xil narsalar ko'payib ketyapti. Shuning uchun mana sinalib ko'ringanda olaman deganlarga yaxshi variantdagi chiroyliq sigirligi, g'ostirishlari ham o'zi parodasi yaxshi-ku. Hali toza parodalar yo'qchidiki. Hali xashakchi bo'lib, xashak. Xashakim olmasdi. Yaxshiroq. Shvetda shu ro'zor bobida. Ashnaqa. Shunday chiroyli mol. Lekin bu balat uni hali. Ha, kichina mol emas. Yaxshi mol ekan. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib uylaringizni berishga kelsangiz beriladi. Sog'ib beramiz. 91-117-03-07 ga telefon qilaverasizlar yoki Telegram, WhatsApp da yozaverasizlar, arzon qilib beriladi. Ikkinchi sigirimizni apchitdik. Malla shved ishqozlariga Karpatga ham mallagan totadigan chiroyli, yarki svet bolasi xonasi ekan buni ham. Ikkita bolasi xonasi, ikkitasini ovoz edi. Ha, ha, ha. Qolgan endi ovozlari qoldi. Bolasi buniki ham yangi hali. Bu ham kindigi turibdi. Bolasi ham inasi bilan bir xil bo'ladi shekilli, chiroyli ekan. Hali tumonligi ham, yo'g'onligi ham inasiga o'xshab yo'g'on, chiroyli mol bo'ladi ekan. Ha, o'zi yaltirab, telefonga ham yaxshi ko'rinsa kerak, mol rangi tiniqligi tiniq, ko'zda xo'sh, ko'zda oladi desa arziydigan rangi bor, to'g'risi. Bu ham mahalliy sut, 1 soat o'tdi xolos. Vaqtni ozmas o'tdi-da, sahar sog'lardi. 1 soat o'tdi xolos, ha. Mana buni ham ko'rsating, bolasi to'q. Bolasi uniki mana dadil. Bolasining rangi lekin chiroyli, ko'zlari ham ko'rib tursizlar, mana ko'z qizilligi, tumshuq qizilligi rossiyskiylarga to'g'ri ketadi. Ko'zlari. Zo'r aka. Yishi buniki ham yaxshi. Kallalarni oling, kallalarni yomon. Shaqlari ham dahshat ekan. Zo'r aka. 25 millionlik molga o'xshaydi. Kallasi, kallasi boshqacha ekan janob. Kallasi zo'r ekan, eti ham baland. To'g'risi moldi. Bo'yi shu 1.20 bilan 1.25 atrof chiqadi-ku-ni. Bolasini olib bering. Ha, bu yashnaqa 1.20. Ha, moldi. Yaxshistan deganlarga hali yo'g'on. Yo'g'onligi ancha yo'g'on. Yaxshi baqilgan ekan bo'g'ozligida. Bu ham ikkinchi bolasida? Ikkinchi bolasi. Bu ham ikkinchi bolasi, uchtasining ikkinchi bolasi, bittasiniki uchinchi bolasi deb aytildi. Xo'sh, 6 kurak. Yoshligi, yelinlar, yumshaqligi, sut yog'i,
ikkisini qaynog'i bor. Qaynog'i ko'p ekan. 11 litr boladan oshiq sut beryapti. 11 litr beryapti. Bu odamga berilaveradi. 11 litr sut, suti ham ko'p ekan janoblar, eti ham baland ekan. Molni iligi to'lgandan deganlarga semiz. Molni ayb ozgina bir qan, mana shu bir g'ish kichkina xolos. Ha, ozgina yerga yaqinroqmi? Bu esa pakanaroq, lekin yo'g'onlik. Mana bunda chehralari bir 25 lik mol yo'q. Katta molni ko'rsatadi ekan. Misol uchun uzoqdan ko'rganda, misol uchun o'nada tursa, bu mol katta mol qanaqa mol ekan deb. Shunaqa deb. Sifatlari katta molligidan qolishmaydi, kuchli, rangi ham toza. Sifati ham zo'r, lekin sutda katta molni sutini beradi ekan. Acha, haqiqiy ham mana shu bir mahalliy sut. Bir mahalliy sut. Haqiqiy ham. Javob. Pulini nech bir bunisini? Buni ko'p maqtab yubording, yetsa qanday aytaveringchi. Ha, yaqinroq qilib aytavering. Rangi ham toza-da, zo'r ekan. Aha. Bo'ladi ham qilib yaqinroq qilib aytavering, baribir. Yetini qaring. Chiroyli ekan-u. Buni ham chiroyli qilib ayting. Nech puldi? Endi yaqin qilib ayting, biz qancha yaqin bo'lsa uncha yaxshi. 18 dollar edi. Yaqaro. Ha, bo'ladi ham. Bir bilan bir xil. Bir xil. Tanlab olishorsinmi? Xolagan uni, xolagan buni tanlab olaversin. Albatta birinchi. Undan ko'proq. Endi qaysi birini birinchi tanlagandiki deb, bir u. Birinchi tanlaganniki bo'ladi. Telefon qilaverasizlar mana, xolaga kimgadir u ma'qul, kimgadir bu. Endi aslan u aka bu mollarning sinaqtaligi. Tepishi, usishi, yuvoshligi, sog'lomligi, olishi, shu to'g'risida aka. Shu endi uyda mol ko'p bo'lsa ham, uyda mol yo'q bo'lsa ham, hamma sog'lomini oladi-di. Nimayaki yuqtirib olish ham emas, o'zini davolash ham o'zi oson emas. Shunaqa-ku. O'zi hamma yo'q, xudo xolasa. Aloqa chiqasizlar, mol turishlari yaxshi, rangi ko'rkam, chiroyli, yurish turishlari, ko'rinishlari zo'r. Telefon qilib olasizlar, arzon qilib beriladi. Uylaringizga tanlagan sizlarga yetib beriladi. 91lik 117 0307. Yeyishi aman faqat yedik-ku. Yeyishi faqat yeyman dedi ekan. Bahosi ham zo'r aka, gap ochiq. Ha. Puli ham yaxshi haqiqatdan. 6 kurak ekan haligi. 6 kurak, 6 kurak, 8 ta olsa olmay qo'yaversin. 6 kurakda hozir axtaragarlar ko'p. Telefon qilaverasizlar, uylaringizga beshikka yetib beriladi. Juplab olaman deganga ko'proq o't beriladi. Ha, juplab olsa arzon qilib beraman. Yana ham arzon qilib beriladi, xolos. 3-chi sigirimiz qop-qorasini, ammo yelindorligi, eng yelindorligi nima chiqdiki bu mollarda, filmlarda. Ammo yelindorligi kuchli ekan, ha? Bo'yi 125 atrof chiqadi, u yelin, lekin nima desa bo'ladi, bir 50 lik mol. Mana shunaqa sigirda yelinidan o'xshagan joni, u ham yelindor ekan. Mana ovoz bola. Xolasi nima ovoz? Xolasi ham lekin tim qora ekan, ha? Ha, mana bunda ko'rsatdi. Tim qora ekan. Ham tim qora, kindeli ekan. Ha, kindeli ekan. Yaxshi namoz bo'ladi ekan janob. Kuchli ekan. Angus desa yolg'on bo'lmasin. Bu bo'lmasin, lekin ajoyib emas, Angus bilan haligi o'xshab ketadigan bo'lsa. O'xshab bo'ladi. Kindeli, yaxshi mol bo'ladi. Mesni o'zimizda sigiru yelindorligi, u hali Yevropani yelin molga o'xshaydi janob. Ha, yaxshi zo'r ekan. Yelindorligi o'ta ham zo'r ekan. Yelin desa, bok desa, shu molni hali ko'z oldiga keladigan darajada yelindorligi. Ketishi ham zo'r, bosmagan, yer o'ntaradigan laqa. Bu 8 kurakligimiz, ha? Ha, 8 kurak ham to'ldirmagan. Shu bitta sigir 8 kurakli, qolganlari 6 kurakdan. Ammo yelindorligi, hay janob, ko'z tegmasin. Hamma yoqdan ko'rinadi. 3-chi bolasi. Orqadan ham ko'z tegmasin. Endasi ham rangi qop-qorashi, yelinida oqi bor, oyog'idan ichida ozgina oqi bor ekan. Bolasilik tim qora ekan. Bolasi buni ekan nechi kunlik bu? Bora 5 kunlik atrofida. Bugun seshansi 4-chi kun, aka. 4-chi kun o'g'iz ancha ekan. O'g'izdan uchi hozir atiradi, mana shu sot. Endi ajaydi, xolasiz. Endi sukunlari go'zal, ajrashi ham qiyinroq bo'ladi. Bo'yi 125 ta atrof chiqadi. Shunaqa chiqarmikan? Zo'qdagi paqarda bor-ku. Atrofda chiqdi. Shunda ikkiga bo'ladi, yumshoq. Napori zo'rmi? Vabshe zo'r. Omad tutaylarini ham ko'rinishiga e'tibor bersangiz. Oralari keng-keng. Hali to'rtta joyda deyiladi. Kengligi uchun. Bir-biriga qarab bo'lmagan, tekis to'g'ri turibdi jonivor tutayi. Ravon tushishi, to'g'riligi, suvlash shu tutaylar eng sifatli tutaylardan biri deb hisoblanadi. Ay jonivor. Yelini qarang, ko'rsatmayman. Yo'q ham ko'p ekanmi? Yo'q. Mashalloh. Puli nechi pul buni? Qora bayirdi. Puli arzon, aka. Nechi pul? Egasi menga 22 bo'lgan aytdi, gapni. Siz yaqinroq qilib aytasiz, bilan. Yaqin qilib aytaman, aka. Qani, bo'ladi ham qilib ayt. 19 million 300 ming, aka. 19 ding? Yo'q. Ha, endi. O'zi o'z bilasiz, jon aka. 19 ding, keling. Talashmang, men 20 demadim. 300. 21 demadim, jon aka. 19 million 300 ming. Asha tishirin, jon aka. Bo'ladi, kaminiki o'zingiz kelishtirib berasiz. Bunday narsada, men olishimga qarab sotamanda, to'g'risi aka. Ha, ko'p qo'yilmaydi, ha? Ha, aka, u hamma biladi-ku. Yaqinroq qilib. Assalomu alaykum, salomat bo'ling.
19300 kami bor. Pokiz bor ekan. U bosh. Aga, mashin qarangda, unda telefon ko'rsatdim. Mashincha balat o'lganda 25-26 ayta. Ha. To'g'risi. Yerindoligi zo'r ekan. Endi shunga yarasha qimmat ham olardingiz-da. Ha, endi o'shanda-chi. Nohlasa yurishlari zo'r. Yerindoligi ham zo'r. Ko'rinishi ham zo'r. Telefon qilasizlar. Dadil. Nomerdan aytib ber. Arzon qilib beringlar. 91lik 117 0307. Nima desa bo'ladi? Yelanini qamallashi haliginaqa hisor dum qo'ylar dumbasiga o'xshab dumday laponlaydigina. Yaqqa sakrasa bu yaqqa dumday laponlab yuryapti. Hisor qo'ylar dumbasiga o'xshab. Xudo xolasa aka qo'ygandan baraka topadi. Bolani ham bo'lsa ekan. Sut yo'q, mashinadan sutini ham aytmadingiz. Sutini eshitdingiz, zakanchi? So'rayman. Nechta suti bor bunda? Bolangizdan tashqari 13, 14. 12 ham beryapti shunaqa. Hozir beryapti degani. Beryotgani. 13 litr atrofida. Ammo yelindorligi haqiqiy yelindor ekan. Hali qo'limda sog' ekanim aytaman. 13, 14. Bolasi ko'proq emib qo'ysa, habitlarni yugurib sog'ib olyapmiz. 12 ham beryapti, misollar. Endi hali aniq emas. Endi 4 kun bo'lsa, bir 10 kundan keyin mol haqiqiy sutga kiradi. Endi bolasi ham emishi tez ko'payadi, suti ham ko'payadi. Agar bolasi qo'yib beraman desalar, 10 ta sog'ib qo'yasiz, qo'yib bersa to'ydiradi bemalol. Ha? To'ydiradi. Bemalol. Misol uchun bunga bolasi ham zo'rdi. Zo'xdagi lekin 15 tadan ko'p beradi. Xohlasa yaxshi. Aniq beradi. Xohlab sog'ib olaman desa. Beradi, 16 ta 17 ta beradi. Mol zo'r. O'zi karobkali, o'zi molni karobkasi ham sut berishini aytadi, ha? As ko'proq karobka aytadim oldi. Sog' beraman aka, to'g'ri yerim qolgan. Kuchli ekan karobka. Janavorni qarang, aka. Yelanda qarang, janavorni. Yelan desa birinchi bo'lib borib olgan ekan-a? Yuvoshligi zo'r, chapdan ham o'ngdan ham turaveradi. Turaveradim. Tutaylaring ham, hamma yo'q joyda. Aloqaga chiqasizlar 19 million 300 ming so'm. Bolasi novoz, 3-chi bolasi kuragi 8 kurak. Xulosa ko'rinishiga gap yo'q. Telefon qilsa arzon qilib beriladi. 91lik 117 03 07 ga aloqa chiqasizlar. Endi ham nomeradingiz bor hozir. Endi Estonga chiqamiz. Telefon qurasizlar endi uni sog'lishlan ko'ramiz bu sigirni. 4-chi sigirimiz Eston paroda shqovozlariga o'zimizning mesni Eston parodalardan bolasi novosidan bu ham. Estonning nomeradingiz. Sog'liq ekan. Bolasi ham ko'rib tursizlar qashqasi yo'q. Buni ham ko'zlariginaqa rossiyskiyning ko'zlariga o'xshagan qizil ko'zlardan. Bu ham bolasini chiroqlab beribdi. Mancha dadil berdi. Ha, bolasi baquvat ekan. Bolasi dadil berdi, jonovar kesdi. 4 kun, 5 kun shunaqa bo'zaylari, mancha. Osha bir haftaga borib bormagan bo'zaylarda. Shunaqa. Ular yangi hammasiniki. Bu ham 6 kilolarda qatoridagi ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Bo'yi lekin uncha shu shakli. Bo'yi 35 shunaqa. 30. 30 ga qaro. 30 deyora lekin 30 deyora. 30 atrofida, lekin yelindoligi ham chiroqli. Estonlarda aslida doimgidek gap kamdan kami tutagi qattiq bo'ladi. Ko'piniki o'ta ham ko'piniki yumshoq bo'ladi. Yumshoq bo'ladi. Testonlardagi o'ta ham yumshoq bo'ladi. Sog'ib ko'rdingdan keyin mol vabshe zo'r. Oson sog'ladi. Molni uchini ham bitta sotdi Eston. Hali o'tgan safar. Bundan arqaroq edi. Bundan bitta oldingmi? Ha, bundan bitta oldim. Bitta oldim. Bolasini olsang. 18,5 ga sotgan. U ham tusa yumshoq edi. Ha, yumshoq edi, lekin bunaqa eti bunaqa tayyor. Ha, bu lekin semizroq, eti zo'r ekan. Keyin molni yaxshi, u bo'zalikdan yaxshi baqilgan molligi uchun ko'pchilik qonni ham tortilib turgan karobkali bo'lgan bo'zak. Yelindorligi zo'r ekan buni ham. Ha, boki zo'r. Yelindorligi ko'zga. 15 ta qat edi, faqat hozir bas. Keyinroq beraman, xohlasa. Ha, hozir bas. Bolasi salicha 10 kunlik bo'lsin, zoqdagi. Shu 40-inchida olasiz, ancha muncha qo'shiladi, to'g'rimi? Qo'shiladi, qo'shiladi. Bolasi novoz. Qashqasi bor, o'zimizning Eston parodalardan yelindorligi yelindor, yurishtirishlari dadil, ko'rinishi zo'r. Chi 6 kurak. 6 kurak. Ha, 6 kurak. Chilarni oxirida ko'ramiz, xolasa. Buni nech pul? Aka, bu molga pulini nech pul deylik? Yaqinroq qilib aytavering. Stollar hozir Shvetdan ham kuchayib ketdi, aka. Endi bularni qilib aytaveraylik. 25 deylik. Pul variant. Mana qarang, chehrasini ol. Ha, mol chiroqli lekin. Bu qashqa. Yoshligi bilan birinchi tug'ma desam ham bo'laveradi. Bu qashqasi. Qashqasi ham yarashgan jonavoriga. Ketaman deya. Ketaman deya. Nima aytasiz, siz bilan ketaman deya. Omlatlar bilan gaplashyapsizmi? Acha 23 deylik. 23. Diode egasi. Ha. 21,5 deyman. Endi yaqinroq qilib ayting yana bitta. Yana bitta, yana bitta. Ha, endi o'rgan. Biz ham o'ylayapmiz, hozir yana qo'shib olib aytayapmiz, o'ylayapmiz biz. Bundan yaqin qilalimmi?
23 milyon haqiqat ekan o'zimni quvam, moli emasmi, mol aka. Uydan chiqdim. Ha, uydan chiqdi. Bozor mozoya chiqqan yo'q. 23 million dedi. Men oldim aka 21 yarim million ozgina kam. 21 deylik. Yo'q, aka. Keling shu oxirgisi. O'zi ashnaqada. 21. Ha, endi keling. To'g'risanki. 21 3 deydi, 2 deydi. 2 deydi. Keling, aka, bo'g'ozini ham 20 ming tevasida deyapti uydan aka. Qo'llar, kamini kelishdi-da. O'tib olinglar, polvon. Ha, gapirmasa o'tinglar. Ha, o'tinglar, mana o'tinglar. Choqun qo'rasizlar. 21 million. 21 million. 500. 500 ming so'm dastavka esa bor, bunda ham aloqaga chiqsa bo'lasiz. Bo'lasiz na ovoz. 23 yotish bolasi onajim, jon aka. Bo'lasiz na ovoz. Bo'lar edi, Bo'ladi. Kamini kelishlatdi. Qo'ygan odam moliya elchi edi. Xudo xolasi shu mol yuqalib chirib ketgungacha siz bilan men duo qilaman. Xudo xolasi xursand bo'l. Mol yelindi oligi haqiqatda ko'zga tashlanib turadigan, chiroyliq, molni karobkaligi ham yaxshi. Yusht. Yosh mol. Xolasi uzun. Asosisi yuvosh mol. Yuvosh, ha? Ulug'ini qo'ying, pulini qo'ying, yuvosh mol. Ham yosh, ham yuvosh. Olaman, ko'rib turibsizlar, yeb ichish ham zo'r ekan. Bu jonivorlar yaltirab, eti ham zo'r buni. Bu ham hozir men shu molni sezdim, talab bo'lganga o'xshayapti turadi shu mol. Ha, ha. To'g'rimi? O'zi shuni tozalanib bo'ldidan keyin. İşte mana shu molni ham misol uchun 3-4 kun ichida qochib qolish ehtimoli bor. Nima yoki uji o'xshatayapti, bir qirollar chiqaryapti turadi. Telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi. Yuvoshligiga. Yuvosh, hali hidlayapti turibdi bu. Aloqa chiqarasizlar, dadil mol, uzunligi uzun, uzunligi bolasiniki ham, inasiniki ham yaxshi ekan. Endi savol beramiz a sigirlarni hammasini. 91 lik 117 03 07 ga telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi. To'g'rilar sinov yangi qayerga qilib beriladi shuna endi. Endi bu aytgan joyga. Shunaqlar ichida. Qoraqalpoqcha bor. Sig'adan boshlang. Sig'a. Yemoqa. 20 shu to'rtta sinov yangi. O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi. Qilib beriladi. Aloqa chiqarasizlar, mol go'zal, mollar hammasi ham bir-biridan chiroyli, bir-biriga par. Bolalar ikkitasiniki namoz, ikkitasiniki xunajin. Endi savolishlarni ko'ramiz. Sigirlarda endi savol berishga navbat keldi. Ikkita-ikkitalab. Ikkita-ikkitalab sigirlar savol beramiz. Birinchi, ikkinchi ab chiqqan sigirlarimiz birinchi. Ularni keyingi safarga yuborasiz keyin. Yozib ayting. Arzon qilib olasiz. Tanlagan sigirlaringiz 1 2 deysizlarmi? O'zlaringiz bunday baho pullarni tashlamay rasmiy yo'l tashlaysizlarmi? Arzon qilib beriladi 91 lik 117 03 07. Yangilari ham kelmayapti. Qon to'qagan-a? Ha, bular. Aytasan, haqiqiy bu ungari oqta anaqa. Bemalol yemayapti-da. Ko'ngli to'q. Ha. Qonlari bir xil emas, ikki. Ikkovniki bir xil ekan ma'qul. Buni esa jichchali qizil ko'zligi boshqacharoq ekan. Nagi qorong'i. Jubbosi arzonroq beraman. Yana ham o'zi parligi. Jubbosi Samarqandgacha qilib beraman. Shu narlarichida? Yo'q, qilib beraman. Xolos mana. Nahlarichida Samarqandgacha dastavkalar ham bor. Arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar. Ikkalasiga. Sovg'ishdi, boshladik. Sovg'alar vaqtingiz bor mana aka. X qilib sovg'ayapman. Nardan oldi bu tomorqa. Endi teskari. Mana aka. Omas shu ham yomon qo'y. Apollar yaxshigina to'rilasmi? Ko'rilasin, napollari zo'r. Keyin mana ikkinchi trendsigidan to'g'risida, bular bir tomonni sog'layapti mana. Mana ikkinchi tomonlar. Nikan aslida zo'r ekan. Yelinlari yo'q. Ana molimizni yumshoq. Asosiysi yuvosh mollar, yuvosh, yumshoq tutalari. Napollari zo'r ekan, mana uzoqdan ko'rinishi. To'rlar tutaydan chiqishlari, ko'rinishlari jonivorlar sholiq. Mumalla kavushini qaytarib turibdi o'z rossiyasi og'zida mumallam. Aloqa chiqasizlar. Endi sutlarini hammasini sog'ib beramiz. O'rtada ozgina uzib turib, sog'ib bo'lay deyilgan yana ko'rsatib o'tamiz. Telefon qilib olasizlar, arzon qilib beriladi. 5 kas yetkazib beriladi. Chiroyli, sog'lom, yosh ko'chat deganlar zo'r ekan narsa. Sigirlarimiz sog'ib bo'ldik. Oxirida yana ozgina ko'rsatib berdik. Sigimizni ham faqir deyarli to'ldi. Yana idirsa beradi. Beradi-da. Endisi bor-a, aslida sovg'a olaman deganga. Aka, haqqoniy mashinalarim bir mahalga sutdi mana. Kavushini qaytarib bemalol turibdi jonivor. Mana bu sigirimizni sovib oldik. Sutlari qo'yligini ko'rib turibsizlar. Bularga qo'yib bo'ladi mana. Birinchi, ikkinchi sigir. Yog'ini ko'rib qo'ying, yog'ini olib ketaqalar. Mana boshqacha chiqibdi-yo. Ko'ring, yog'on aka. O'g'iz emas mana shuni qarang. O'g'iz. Ajragan-a? Sarig'i mana. Ajragan. O'g'iz o'sha degan rostmi? Mana qarog'ini yering.
Anam sigara üstü o kocuğu şeyken kat. Şimdi bitti lan. Yok yok canavar. Bırak imanlar da oğuzu bilen kopuysaların adaş maçıyla uğraşmıyor ki kaysa bir ilgin tallar mesle oğuz olmasın ki. Doğalası ikilesini hem sağlışları, napolları, yuvaşlığı, yuvaşlığı aynı kısa. Umman tetur işte canavarlar. Bu teyem yuvaşı ki anlaka iş koyasılar. Cüplülep ki, dağına ki, olamanda gelirler. Yüz Ali ne dese ola parlaman polgen. Kolları hunacın, boyları yiyen, birbirine par. Sıfatları yiyen, doğalası arzdan kolu bilir. Bu ikilesin. İkilesinde parla bollamanda yengen çoğradı ya. Parla bollamanda yengen çoğradı. Bunu bolların olmaz. Sütler yiyem köp. Hoş. Sıfatlar yiyem yendi ikilesi babadan konuşmaydı. Olursa birinin olmaz. Bitti konu acım den olmaz. Yani cüple bollamanda sen bulur abi. Yani yağın tallaşlayın yakarab da olası arzdan kolup. Kilestirip belirler. 91'lik 117 03 07. Telefon kolu rastlı. Yılında köp tuşla o bolası bilen tentürüp yenini. Yılını kettik. Matlanam çıktı duradı. Şuna kekin. Gelinen yılında ne ki? Gelinenlerde yılını şuna kaçır olak. Soladı. Parodolardaki şuna kaçır olak. Canı oğul diyelim. Dur bak. Üçün sigarımızı savaş bakıyor. İki tam onunla. Dur bak canı var. Su tulla tulla çıkar. Bak ya. Ne oldu? Karın. Karın. O bir de bakarım karın. Su tulla karın. Bakarım. Canı oğul. Ne oldu? Dur bak. Ha yamma. Görünürsen suçları. Görünüşleri. Uzadan görünüşü canavar otayım yuvaş eken. İki tam ondan sağlamayan deselerinden durur adı. On çap sağlamayan durur adı. Otay yuvaş eken he? Yuvaş eken. Canavar iki önüşü gerek yok. Üçün sigir gene evet. Bunu sağlamayan başladık. Az önce duran günde. Bulduk bana üçüncü sigirimiz ya. İkili fakir diyem. Bir vakitte tiyende tolurup buydu ha. Canavar diyoruz, sikiyor bekleyin canavarı. Bolaz yiyen kolla ki. Peki, dişi özü. Orta yenilerin kolla ki, bolaz yiyen. Bazı bolaz yiyen kolla. Bola ne olsa. Bola ne olsa, deyim bolu. Ne, 15 tane, iki pakır. Ama pakır ha? Ha. Yiyen kolla ki zora yiyen. Yani, oğuz ancak da? Ancak da. Köpüğü gibi lan lan bu. 15 tane pakır. Ana kaç kolla sana üçün sikiyor diyen son. Bazı bazı bol ha? Bir sene yana beri. Bola. Boş tutan endişe yapıyor. O idişe ağzı ya. O teyem anca boşa kaldı. Bola teyem boşa kaldı. Lekin bola teyem tonu. O teyem kop kora yaldırak eken canı var. Köstüyüm aslan. Çoğalın oğuz bola. Eston gün abi. Savaş bola. Napor lekin. Napor vahşi zor. Napor vahşi zor. Tu odanam bir xil chiqadi. Zoqdaki mana qo'ying boshida. Ko'rib qo'yli boshida. Uzun napollari kuchli. Uzundan ko'rinishi ham, yuvoshligi ham jonivor zo'r. Sog'ishlari. To'lasi ham yuvosh ekan-a. Ko'rib turishi shular to'lasini ham sog'ishlari, napollari ham zo'r. Estonda ham ikkinchi palga sog'amiz ekan-a. Ha, ikki tiyadan sog'ladi. Ikkitasidan hozir sog'layotgan sut, ikkitasidagidan sog'layapti. Jon o'rdi. Fojillab chiqyapti. Bunga ham sog'amiz-a. Buniki ham qo'yilgan yaxshini qo'yishadi-ku. Bilinadi o'zi. Ha, sezilyapti. O'g'iz yurishadi ekan buniki. O'zi estonlarda ham anaqasi ham nima bo'ladi? Sut qo'yilgan bo'yicha shvetikidan o'tsa o'tadiki, qolishmaydi. Shuning uchun estonlar ham nomeradan o'tib. Ha, o'sha reytingi kuchayib. Kuşlu canavarlar. Ana otu yata. Nerede tamam yutuldu? Üçüncü törünçüler sağlıyor. 91'lik 117 03 07 diye. Telefon kolu arasında arzan kolu. İlerizi 5 kez 7 birler. Törünç sigir gidi. Dolayısıyla ikinci pakarı sağlıyor. Törünç sigirimiz ya. Bana Estonlu hem ikinci sigirini. İkinci pakarı da böyle dedi ki. Ama yok mu yok hocam. Sizden beri bu. İkinci pakarı. Yok şip oluyor. Ha, oxirida yana ham qo'yib ishlatdi bu janavar ularni sotib. Ha, sizga ham yana chiqamiz, o'xtaki. Ha, og'zida zavachkasi bor, o'rbeti bor turibdi, ha, janavarni. Qaymog'ini qarang-da. Ha. Mana qarang. O'g'iz o'xshaydi. Ha, lekin og'izdan chiqqan ekan. Mana hozir sog'olgan sut ikkalasi shundan chiqdi. Mana sutlarini ko'rib tursizlar, mana shu ikkalasi. Paqrasidan chiqqan bu qora sutor, sutordagi 15 talik paqra bu. 18 talik. Mo'la 10 tadan mo'la. Bu ikkalasi 10 talikida. Birinchi sog'olgan sigirlar, sutlar 10 talik paqrlarga sog'olgan. Hammasini sog'lishlari, sutlarini ko'rdik. Aloqaga chiqasizlar. Yetishlik esdan chiqib qolmasin, istichni ko'rsatamiz. Tishlarni rasmga oldik, tishlarini ko'rsatamiz endi oxirida. Hammasini ko'rsatib beramiz. Ha, bir boshdan aka. Bu mana hali realni bor narsadan aka mana.
Xo'sh. 4 kurak bo'lib, 6-inchilar yoribdi endi. 6-inchilari yetgan yo'q, 6 kurak endi bo'ladi. Bir desak ham to'g'risi yolg'on o'tib olamiz. Oxiraki, bilasizmi, rostini ham. Mana mana qora o'y. Qora suti ko'pdik. Ha. Bosgan bo'lsa Amerikadan ham qaytar ekan. 8 kurak. Ha. 3-chi bola, haqiqiy kitobiy 3-chi bola, realni. Shu sigirdi. Ha. Shuni ko'rdik. Endi navbat mallan. Mana bu ham hali 8-inchisi, onaki. Kichini 8-inchisi. Sut tishi bu hali mana. Yetmabdi. Ha, hali muladaqa bo'lish uchun yana 2 ta tug'ish kerak. Xolosa mana bu mallamniki. Ha. Oxirdagi. Nari shvetniki, mana aka. 4-inchiniki. Ha, bu ham hali 8 kurak to'ldirmagan. To'ldirgan yo'q ekan. Tishlar lapaytdi. Xolosa mana hammasini tishlarini ko'rsatib o'tdik. Aloqa chiqarsizlar, sog'lishlari, sutlari, sifatlari, yurishi hamma yo'q zo'r ekan. Yo'g'ochligi ham zo'r ekan. Aloqa chiqarsizlar, arzon qilib beriladi. Xolosa beshikast yetib beriladi. Rahmat sizga. Bugun videomiz boshqacha bo'ldi. Haqiqiy, bunaqasi bo'lmagan. Yoshlarida. Yoshlar, xudo xolosa. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Beshikast egalariga yetib beriladi. Hamman chorvasiga Alloh baraka bersin. Uylaringa tanlagan sigirlaringiz beshikast yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Olganlar doim arzon oldim deb xursand bo'lsin. Xolosa baraka topsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat.